ko'zimiz ko'rib turgan, biz yashayotgan borliq koinotda hamma narsa biz uchun xizmat qiladi. Hammasining tagi zamiriga qarasangiz, bizga shu bir-birdan non olib kelib berishlik uchun ertayu kech tinmasdan xizmat qiladi. Quyosh bo'lmasa hech narsa bitmaydi. Oy bo'lmasa mevaga rang kirmaydi, ta'm bo'lmaydi. Suv bo'lmasa hayot bo'lmaydi. Kislorod bo'lmasa hech narsa bo'lmaydi. Hammasini, ya'ni go'yoki bir laboratoriyada tayyorlab qo'yib, shu laboratoriyaga bizni Alloh subhanahu va taolo yaratdi. Butun borliqni bizga xizmat qildirib qo'ydi. Bedil mana shu misolni keltirib aytadi-da, davomida aytadiki, sharti insof naboshat tu farmon nabari deydi. Ya'ni insofdan maski butun borliq senga xizmat qilyapti-yu, sen nimaga Robbingga xizmat qilmayapsan? Sen Allohga nimaga bo'yin egmayapsan? Deb ajoyib bir malomati vazinda gapiradi. Alloh subhanahu va taoloning roziligini topish uchun biz ko'p vasilalarga bosh urishimiz kerak. Vasila degani bir narsa vositasi orqali Allohning roziligiga erishish. To'g'ridan to'g'ri erishib bo'lmaydi. Tug'ildik, yotdik, hech narsa qilmasdan turib ketavermaymiz. Qidiramiz. Izlanamiz. Va bu qidirish, bu izlanishda amallarni katta kichik sanamaymiz. Ro'baroyimizga kelgan imkoniyatimizda bo'lgan qadri holimizga muvofiq bo'lgan hamma amaldan Allohning roziligi bormikin shunda deb qarashimiz kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda ya ayyuhallazina amanu ibtagu ilayhi vasilata degan. Hey iymon keltirganlar, Allohdan qo'rqinglar va Alloh uchun vasila izlanglar degan. Va ibtagu ilayhi vasilata. Allohga erishish uchun yo'llarni qidiringlar degan. Bu yo'llar biz bilmaymiz. Qaysi yaxshilikning tagida Allohning roziligi yotganligini berkitgan Xudo taolo. Lekin albatta yaxshiliklarni tagiga berkitgan. Yaxshiliklar bizni ko'zimizga qanaqa ko'rinishdan qat'iy nazar, biz o'sha ishlarni qo'ldan kelgancha qilishimiz kerak. Qayerdan bilasiz, qo'shningiz och yotibdi, ko'zi yoshga to'lgan, kimga murojaat qilishi bilmayapti. Siz bir kasa ovqat olib chiqib uni ko'nglini oldingiz. Ana shu bir kasa ovqat uni nima qildi? Ko'nglini ko'tardi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam nima dedilar? Amallarning eng afzali sururun tudkhiluhu ala mu'min dedilar. Bir mu'minni xursand qilib qo'yishdilar. Amallarning eng zo'ri dedilar. Alloh nazarida eng mahbubi dedilar. Bir mu'minni xursand qilib qo'ydingiz. Kichkina ish. Bir kasa ovqat kimdan qolmaydi? Shuni olib chiqib berdingiz, xursand qildingiz. Bir bo'ydoq uylana olmayapti. Yetim, boshini silaydigan odam yo'q. Boshini silab qo'ydingiz. Sizga arzimagan narsa shuni uylantirib qo'yish. Damoqani ketganingizdan 3-4 ming dollar saqlab olyapsiz. O'sha bilan to'y qilib o'tkazib olsa bo'ladi bechorani. Bir xursand bo'ladi u, bir xursand bo'ladi. Duo qilish ham shart emas sizni. Ichidan o'tgan o'sha xursandchilik bo'ldi. Sizni Allohning roziligiga vasila bobidan o'tiraveradi. Hadis shariflarni o'qisangiz, o'rgansangiz, islomning mohiyatiga yaxshilab nazar tashlasangiz, itni sug'arib jannatga kirgan fohisha ayolning hikoyasini o'qiysiz. Itni sug'argan. Cho'lda ketib yotdi, fohisha ayol, buzuqlik bilan yurgan ayol. Cho'lda ketib turdi, chanqadi, qarasa quduq, quduqqa tushib o'zi suv ichdi. Chiqdi naroqqa ketib yotdi, yarim yo'lda bir it chanqoqdan tuproq yalab yotibdi. Ingrab. Shu ham Allohning bandasi dedi. Men chanqagan singari bu ham chanqadi. Buni ham jigari yonyapti dedi. Shunga yordam bera qolay dedi. Qaytdi orqaga. Quduqqa tushdi. Rasa qiyinchilik edi. Har joyi shilindi. Maxsiga oyoq kiyimiga suvni olib chiqib kelib itni sug'ardi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam shu ayolni shu amali jannatga olib kirdi deganlar. Qaysi amalni tagida yaxshilik yotibdi? Bilmaymiz. Amallarni kichkina sanamang. Tovug'ingizga don berayotganda ham Allohning bandasi bu deb ixlos qiling. Tovuqqa don beryapsiz. O'zi odatda odam o'sha ixlosi bo'lmasa, odamni sug'orib ham jannatga kirib bo'lmaydi. Itni sug'arganga Alloh taolo jannatni ochib yuboryapti. Nimaga? Uni ixlosi bor. O'sha xotin ko'r-ko'larga qilmadi-da.
Maqtanishga qilmadi. Xolis qildi shu. Maqtanadigan ish emas-ki, to'g'rimi? Vasilalarni izlash kerak. Juda ko'p ilmda bor. Eng yaqin yo'l ilm deydi ulamolar. Ilm o'qigan sariz eng yaqin vasilana yetib borasiz. Allohni taniysiz. Allohni taniganingizdan keyin shunga munosib muomala qilasiz. Hayotingizda o'zingiz ham safar qilsangiz, yoningizdagi odamning kimligini tanimasangiz, muomalangiz to'g'ri bo'lmaydi. Kimligini bilsangiz, o'shanga qarab muomala qilasiz, muomala o'rniga tushadi. Misol uchun deylik, bir odam, bir ayol farzand ko'rmagan. 20 yildan beri qalbida dardi bor. Siz tanimaysiz shuni. O'shani oldida bolangizni maqtayversangiz, bolangizni gapiraversangiz, nomunosib ish qilyapsiz. Tanimaganingiz uchun uni. Taniganingizda edi, uni ko'ngliga tegib qo'yishdan qo'rqib shu gapni gapirmasdingiz. Bu bir misol. Nimaga misol? Allohni tanishlik insonni eng yaqin yo'l bilan Allohni roziligiga olib boradi. Allohni tanishimiz kerak. Vasilalar haqida payg'ambar alayhisolatu vasallamdan ham bir qancha hadislar bor. Oyati karimalar bor. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Rob subhanahu va taologa duo qilishimizni so'ragan. Allohning go'zal ismlari bilan duo qilishlikni so'ragan. Bu ham bitta vasila. Duo qilarkan siz har doim boshimiz to'ydan chiqmasin, topkarimiz to'ylarga buyursin, yashab yuraveraylik deyvermang. Allohni ismini qo'shing. Allohim, sening Rahim Rahmon sifatingdan seni rahmatingni so'rayman deng. Allohim, seni Vahhab sifatingdan sandan ilm so'rayman deng. Allohim, Qahhor sifatingdan qahringdan panoh tilayman deng. Allohning ismi sifatlarini zikr qilib so'rasangiz, o'sha ismlarning tajallisini ko'rasiz. Hayotingizda aks qiladi. Qadimgi ulamolar ilm uchun siz nima bilan erishdingiz deganda Domla Hindistoniyni eshitgansizlar. Shu Domla Hindistoniy rahimahulloh aytadilarki, ilm yo'lidagi harakatlarim o'ziga yarashada, lekin men bitta narsadan umid qilganman, shu orqali Alloh taolo menga ilm bergan. Nima desa, Vahhab kalimasini ko'paytirganlar. Vahhab kalimasi hebe qiluvchi, sovg'a qiluvchi degani. Alloh taolo menga ilm berdi deb har yirdimda bomdoddan keyin namozlardan keyin Vahhab kalimasini ko'paytardim. Aziz kalimasini ko'p zikr qilgan odamdan azizlik chetlanmaydi. Allohning ismi sifatlari bilan duo qilishimiz kerak, vasilalarni shu joydan qidirishimiz kerak. Yana bir vasilani turi bor. O'shunaqangi hech kimga minnat qilmaydigan, hech kimga ko'rkorona riyo qilmaydigan amallarni qilib zaxira qilib qo'yish kerak. Allohim, mana shu amalimni seni roziliging uchun olib qo'ydim. Mana shu amalim sababli menga mushkulotlarimga osonlik bergin. Jannatingga kirgizgin, jahannamingdan asragin degan sizda sabab bo'lsin. Nechiga kirdingiz? Yoshingizni hisoblang. Shu kungacha nima amalingiz bor Allohga ko'rsata oladigan? Nima amalimiz bor? Sizniki bordir-da, meniki yo'q. Amallarni vasila qilish hadis shariflarda kelgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam sizlardan oldingi Bani Isroildan 3 kishi yo'lga chiqdi deydilar. Hadis sharif mashhur hadis bu. Ular tog' yon bag'ridan ketyotdi, birdan qattiq jala quyib yomg'ir yog'di. Bular shu yomg'irdan qutulamiz deb g'orga kirishdi. G'orga kirganlarida suvni oqishligi tog'dan katta bitta tosh ko'chib kelib, g'or og'zini berkitib qo'ydi. 3ta do'st, 3ta yo'ldosh nima qilishni bilishmayapti. Katta tosh bosib qolgan, g'or u yog'i tog', bu yog'ida tosh. Nima qilish kerak? Shunda bittalari aytdiki, bu joydan bizni qutqaradigan hech narsa yo'q, illa Allohga, ya'ni amallarimizni vasila qilib so'rasak, Alloh qutqaradi bizni. Shuning uchun dedi, uchchalamiz dedi, Allohga iltijo qilib dedi. Bor amallarimiz bo'lsa, Allohga vasila qilaylik deydi. Shunda bittasi turdi-da Allohga iltijo qildi. Ya Robbim dedi. Meni dedi, amakimni qizi bor edi dedi. Qattiq yaxshi ko'rardim dedi. Shunaqa qattiq yaxshi ko'rdimki dedi, shunga erishish uchun hamma vasilalarni qildim dedi. Oxiri borib shunga pul ham taklif qildim dedi. Qancha bir 1000 dinorga yaqin pul, katta pulni.
taklif qilib shu bilan endi zinoga yaqinlashganimda qiz aytdiki, mahrini bermasdan yaqinlashma menga, xudodan qo'rq dedi qiz. Shunda yo Alloh dedi haligi yigit. O'sha joyda pulini ham berib qo'yganman. Hamma sharoitim bo'lib turibdi. Bemalol zino qiladigan vaziyatdaman. Alloh seni eslatgani uchun qo'rqdim dedi. Ya Rob dedi, sening uchun shundan tark qildim dedi. Bergan pulimni ham olmasdan ketib ordim dedi. Agar shu amalimni qabul qilgan bo'lsang, bizga najot ber dedi. Tosh surildi. Ikkinchi bir kishi Allohga iltijo qilib aytdiki, "Ya Rob" dedi. Meni dedi, ota-onam bor edi, bolalarim ham bor edi. Har kuni kechqurun men qo'ylarimni boqib, sigirlarimni boqib, ulardan sut sog'ib olib kelardim. Birinchi ota-onamga ichirardim, ota-onamga yedirardim. Keyin bolalarimga taomni yedirardim. Meni odatim emas ediki, avval bolalarimga berib, keyin ota-onamga berish. Birinchi ota-onamga berardim. Shuni odat qilgan edim. Bir kuni sal kechroq kelib qoldim. Qo'limda yegulik ota-onamning oldiga kelsam, uxlab yotibdi. Uyg'otishga ko'zim qiymadi. Bolalarim bu yoqda ovqat bering deb yig'layapti. G'inshiyapti. Meni odatim emaski, bola otamga bermayman, onamga bermayman birinchi. Ularga berishim kerak. Uyg'otishga ko'zim qiymadi. Mana shu jarayonda tong otdi. Ota-onamning ustida yegulikni ko'tarib o'tirdim. Tong otdi, ota-onam o'zi uyg'ondi. Uyg'onganlardan keyin taomni ularga berdim. Qolganini keyin bolalarimga berdim. Ey Parvardigoro, shu amalimni, shu ota-onamni birinchi palanga qo'yganimni, kutganimni qabul qilgan bo'lsang, bizga yo'l och, chiqaylik dedi. Tosh yana surildi, ozgina darcha ko'rindi, sig'ishmaydi hali. Uchinchilar aytdiki, "Ey Parvardigoro" dedi. "Men dedi bir mardikorlik ishlatgan edim. Ishlatdim. Taxminan 3 kunlikmi, 1 haftalikmi oyligini oladigan kuni kelmadi. Bir haftalik oyligi menda qolib ketdi. Keyin o'sha mardikor kelmasdan ketganligi uchun bu pulni nima qilishni bilmasdan bir homilador qo'y oldim shu pulga. Keyin shu qo'yni tug'di, ko'paydi, yillar o'tdi, bir qancha yil o'tgandan keyin shu pul katta maydonda qo'ylar, tuyalar, otlar, boquvchilarga aylanib ketdi. Milliarder bo'lib ketdi. Mana shu qo'y. Bir kun haligi mardikor qaytib keldi. Kelib aytdiki, "Sanda dedi, bir haftalik oyligim qolib ketgan edi. O'sha oyligimni ber, ketaman" dedi. Deganda men aytdimki, "Ana shu vodiyda ko'rib turganing son sanog'i yetib bo'lmaydigan qo'y, mol, tuyalar hammasi o'sha oyliging, ol ketaver" dedi. Deganda mardikor, "Meni masxara qilyapsanmi?" dedi. "Yo, masxara qilmayapman. Hodisa shu deb tushuntirib berdi. "Mana shu seniki" dedi. "Menda omonat turgan edi, pul ko'paydi, pul seniki bu. Ketaver" dedi. Haligi hammasini oldi, "Rahmat" dedi, ketdi. "Ey Parvardigoro" dedi. "Mana shu amallarimni qabul qilgan bo'lsang, bizga yo'l och" dedi. Tosh surildi, uchalar chiqib ketdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam bu hodisani bizga aytarkanlar, bu uchta voqea inson hayotida uchrashi mumkin bo'lgan juda katta hodisalardan hisoblanadi. Hayotingizda kimnidir yaxshi ko'rib qolmaganmisiz? Halol yo'l turganda harom yo'lga intilmaganmisiz? Ana shu o'rinlarda Allohdan qo'rqing deyaptilar. Va o'sha qo'rqqaningizni vasila qilib qo'ying. Imkoniyatli sharoitingiz bo'lganda, ya'ni o'sha sharoit bo'lganda shuni qilmaslikda katta ish bor. Qila olmagan odamni "men qilmayapman" deyishligi fazilat emas. Siz Yusuf alayhi salatu vasallam emassizki, sizga kimdir ishqivoz bo'lsa. To'g'rimi? Yusufga ishqivoz bo'lishgan edi. Yusuf alayhi salatu vasallamga ishqivoz bo'lgan ayol oddiy ayol emas edi. Davlat rahbarining vazirini xotini edi. Vazirni xotini ishqivoz bo'lib qolgan. Yana o'sha vazirni qo'lida quli edi o'zi. Sotib olingan, ligada quldorlik bo'lgan. Bozordan sotib olingan bolaga ishqivoz.
balog'at ketgandan keyin o'zini xonasiga olib kirib, men bilan zino qilasan deb majburlagan. Yusuf alayhi salatu vasallam saroyda. Saroyning eng birinchi xotini xaridor bo'lib turdi. Allohdan qo'rqaman dedi. Allohdan qo'rqsang, bu ishni qilmaydigan bo'lsang, boshingga balolarni yog'diraman dedi. Marhabo ey balolar dedi Yusuf. As-sijnu ahabbu ilayya mimma tad'unani ilayhi. Sizlar chaqirayotgan zinodan ko'ra menga zindon afzal dedi. Mana shu balo afzal dedi menga dedi. Qiziq hodisa. Mana shu hodislarni payg'ambar alayhissalotu vasallam aytadilarki, agar Yusuf o'sha joyda zindon afzal emas, boshqa narsani so'raganda ham Alloh berardi. Duoda do'stlar, yomonlikni hech qachon so'ramasligimiz kerak aslida. Payg'ambarlarga nisbatan bu gap ta'na emas. Endi Yusufning maqomi yo'q. Unaqa maqomga yetolmaydi hech kim. Lekin Yusuf alayhissalom, ey ayollar, sizlar menga zinoga chaqirayotganinglardan ko'ra menga falon boshqa narsa afzal deganda Alloh uni ham berardi. U kishi zindonni so'radi, Alloh zindonni berdi. Taxminan 18 yil o'tirganlar. Bitta xotinga labbay demaganlar uchun. 18 yil Allohning hikmati bo'lgan. 18 yil bekor ketmagan. Yaxshi odam qayoqqa borsa gul ochadi, meva beradi. Zindonda o'tursa ham o'shatga ham foydasi tegan. 18 yil zindonda inson tarbiya qilganlar. Alloh taolo zindonni Yusuf madrasasi deydi, o'shaning uchun. Yusufni madrasasida ta'lim topgan odamlar Yusuf bilan birga chiqib Misrni qutqarishgan keyin. Chunki ko'chadagi u zodagonlar, korrupsiyaga botgan poraxo'rlar bilan jamiyatni qutqarib ketish mumkin emas. O'shaning uchun Yusuf zindonga kirish kerak edi, zindonda odam tarbiya qilish kerak edi. Chiqqandan keyin hamma poraxo'r o'rniga o'zini odamlarini qo'ydi. Va Misrni qutqardi. Biz mardikor ishlatmaganmizmi? Hammamiz ishlatganmiz. Mardikorni ko'proq ishlatib, kamroq ovqat yedirib, vaqtini ko'proq foydalanishga harakat qiladi ba'zilar. Pulni bermaydi. Mardikordan qarzsiz siz. Qarzsiz. Sizni tilingiz qisiq. Mardikorning tili qisiq emas. Mardikorlik aybmi? Yo'q. Mardikorga Allohning rahmati bo'lsin. Halol mehnat qo'l teri bilan, peshona teri bilan oila boqaman deyapti. U ham harom xo'rlik qilsa bo'lardi, qilmayapti. Ishlatib pulini bermaydi ba'zida. Qarang, mardikorga olib qo'ygan puliga qo'y olib 20 yildan keyin u million millioner bo'lib ketdi. Hammasini berib oldi. Va shuni vasila qildi. Ota-onamizga xizmat. Bolalarni hamma odam muqaddam qo'yibdi-da hozir. Birinchi bolasini kiyintiradi. Keyin ota-onasini. Ota-onasi kiyinmayveradi. O'zini spalnisi bilan ota-onasining spalnisini solishtirsin, keyin oynaga qarab basharasiga tupurib olsin. Ota-ona qatta yotibdi. Ota-onaga, ota-onasi bor odam, jannati bor odam, ha? Ota-onaga bo'lgan xizmat birinchi o'rinda turadi. Otani rozi qilmaguncha Alloh rozi bo'lmaydi. O'ylang, qo'yavering boshqani. Ota rozi bo'lmasa, ona rozi bo'lmasa, Alloh rozi bo'lmaydi. Bular ham vasila uchun eng muhim sabablar. Oyog'imizda yotibdi hammasi. Hammasi bizni atrofimizda turibdi. Kerak emas u butun dunyoga jar soladigan amallarni qilishi, keragi yo'q. U xavfli u. Mashhur bo'lib ketishlik, hammani ko'zida, ko'z ongida bo'lishlik o'ta xavfli. Shayton oldida yuradi shuni, shayton. Kibrga, g'ururga, manzur gapiryapman, manzur ish qilyapman dedirtirib qo'yadi. Bu yomon bu. Bunaqa deb borib odam xor bo'ladi oxirida. Eng muhimi oldingizdagi oyog'imizni tagidagi amallarni qilishimiz kerak. Alloh subhanahu va taoloni roziligi biz bilmaymiz qaysi amalni ostidaligini. Vasilalarni shuning uchun Alloh taolo izlanglar dedi. Va bitagu ilayhil vasilata. Allohga erishtiradigan vasilalarni, vositalarni qidiringlar. Izlanglar. Nima bo'lsa ham qilinglar. Ko'chada bir axlat yotibdi. Shuni olib shundoq axlatxonaga tashlab olib odamlarni tabini yomon bo'lishdan asrasangiz, iymonni bir sho'basi dedilar. Iymonni bir sho'basi, eng kichkina sho'basi amatatul ada anit toriq dedilar. Yo'ldan axlat top tashlashlik.
Maşinada ahlat otup git yapıyoruz kaldır. İmanga gırt zıt iş kıyapız. İslam'ın talimatlarına eğer amel kılsak biz vakti bir şeyimiz. Hayatımız hem güzel buladı. Hemen sahamız. İktisat, siyaset, ekolojiye, ahali şunas. Hemen siz yakışı buladı. Talim, terbiye, hemen siz yakışı buladı. Kayırdı problemi var, kayırdı muamma var. Kayırdı biz muamma güdüç gibi yapmış. İktisatta mı? Uşacayda kana kadar riba aralaşı yaptı. Bravo hakkı var. Başka bir mesele de talimde adaş yapmış mı? Talimde intizam yok. Nemedir? İhlas yok. Okutucularını ekseriyete ayollar kop gitti. Doğru mu? Balalarımızı ayollar terbiye kılıyordu. Terbiye kısın. Mayla. Ayolların terbiyesi gibi yapı yok. Lakin erkek oğul balalarını, oğul bala bulup terbiye topuşluk için erkek okutucular gerek. Rücülatı örgütedigen, mertlikini örgütedigen, vatanını yakış göredigen bala terbiye kılış için gerek. Ayolan mayla. Ayollarda indi hissiyat örgütedir. Ayol terbiye kıyan adamlarını köpü şair buladı. Erkekler terbiye kıyan adamlarını köpü devlet rahbarı buladı. Bizge şairem gerek. Davlat ham kerakdi bizga. Doğru mu? Cemiyet ham kerak. Allah uchun, Allohning roziligini topish uchun vasilalarni izlashimiz kerak. Umraga keldingiz, nima uchun keldingiz? Bu ham bir vasila. Bu suhbatga tushdingiz, tushmaganlar o'tiribdi. Bu ham bir vasila. Bitta narsani o'rganib qolsam, shu bilan Allohning roziligiga erishib qolsam, vasila bu ham. Salom bersangiz vasila, alik olsangiz vasila. Bismillah deb ovqat yesangiz vasila, alhamdulillah desangiz vasila, hammasi vasila. Birortasini kichkina sanamang. Qadimgilar ko'p yig'lashardi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam bir kuni Madina Munawvarada ketayotdilar, bir jamoat o'tirib, anekdot aytishib, kulib qahqaha otib o'tirishgan ekan. Shunda aytdilarki, "Hey jamoat," dedilar. Agar men bilgan narsani sizlar ham bilganinglar deydi, kamroq kulib, ko'proq yig'lardinglar dedilar. Mana shu hadisdan keyin sahobalarni qahqaq otib kuladiganini ko'rmagan odamlar. Endi xursandchilikda kulasiz, bunga gap yo'q, lekin doimiy kulgi bilan, doimiy shu yengil taklik bilan yashash yarashmaydi musulmonlarga. Jiddiy ishlarimiz bor bizda. Xususan Falastin'de mazlumlar mana shu holatda bo'lganda kulgi qanaqa yarashadi? Ha? Turkistonda Uyg'urlar yig'lab turganda biz qanaqa kulamiz? Qadimgalar ibodatni joyida qilishgan. Masalan, Sa'id ibn Musayyab 40 yil tasavvur qiling. 40 yil Madina Munawvaradagi masjidda 5 vaqt namozni Allohu akbarni kechiktirmagan. İmam Allohu akbar desa orqasida Allohu akbar deb turgan. 40 yil. Aqiq degan vodiy bor, Madinada sal bahavo joy bor. Bizda hozir darcha deymiz, darchaga o'xshagan joy. Kasal bo'lib qolganda ular Sa'id ibn Musayyabga, "Yuring, shu yerda sizga joy qilib qo'ydik, ozgina kasal davolaning" deganda, "Jamoat nima bo'ladi?" degan. Damogani chiqmagan, jamoatdan qolib ketyapman dedi. Şu adamlarının gözleri daim yaş bugün. Ahvalın nima bo'lar kim bugün? Yig'lashgan shular. Sa'id ibn Musayyab'ın kızı bugün. Juddayam chiroyli, ilimli, takvali. Sa'id ibn Musayyab'ın kızıga Abdulmalik ibn Marvan o'zini o'g'li Hisham uchun so'ragan. Qizingni menga ber degan. Endi Abdulmalik ibn Marvanni kimligini aytaymi? 80 ta davlatni birlashtirib podshoh bo'lgan odam. Bu bitta kichkina Qirg'iziston, Qozog'iston, O'zbekistonni podshosi emas. Shu bizni davlatlarga o'xshagan davlatlardan 80 tasini birlashtirgan. Podshoh, xalifa Abdulmalik ibn Marvon o'g'li Hisham uchun "Ber shu qizingni" deganda, "Yo, bermayman" degan. Uni ta'zik qilishgan, "Yo, men bermayman" degan. Keyin vaziyatni qarayaptiki, qarayaptiki qizi baribir bo'la oladi. Keyin shogirdlari o'zi muhaddis Madina Munawvarada masjidda hadis aytadi. Shogirdlarga qaradi. Qarasa, Abul Vado degan bir shogird bir oycha ko'rinmay qolib ketdi. Bu yoqqa keldilar. Hamma ketgandan keyin o'tirdi dedilar. Nimaga bir oydan bir darsga kelmayapsan? Ayolim o'tib qoldi. O'shani janozasi bilan mashg'ul bo'lib qoldim, shunga darsga kela olmadim. Ha, shunaqami? Uylanmadingmi?
Yok uylanmadım. Kişini çakırdı, otur dedi. Yine bir de kızım var dedi. Uşa kızı sanki birdim dedi. E ustaz dedi, Said ibn Musa'yı. Yakara. Mini dedi, 3 dirhem pulum var dedi. 3 dirhem hazır bizi Özbek pulumuzda 65 bin som. 65 bin son pulum var, ben kana uylanamam dedi. Boldu dedi, ben 50 bin'e birdim kızı dedi. 15 bin toyu haraca kılasan dedi. Hayran bu ketti, kuptandakin ketti. Abulvada ayet dedi, keç kurun uşu kunu değildi. İşi takılla yaptı değildi. Kim desem, Said deyip tutaş karıdı. Hayalimge, Medine'deki hemen Said'ler geldi deydi. Said isimli adamlar. Kim buluşu mümkün? Hiç kim. Fakat şu Said ibn Musayyab, ustaz buluşu mümkün. Lakin tasavvur kuma yaptı. Çünkü 40 yıl fakat masjide katına gelen adam. Bravo yüge barba gel. Beni ümdedi mi kadardı? Bitti olsam ustaz tuttu deydi. Labbay ustaz dese eşiğini aç. Yollarda kızlarını hap gittiler. Kir dediler, kız vardılar. Bir gün nikahsız hayat geçirişinge razı bulmayayım ama. Al kız, sen gibi yerken ben. Kırgız vardı mı deydi. Biz deydi, hangman yok kaldı deydi. İşini yap keti varken, kız içeriye kırgen de top taşıyken, kuştan gitken. Uyan yaş kız dedi. Onam geldi deydi. Ne mi buldu? Ha? Usta şuna kıldı. Ha bu oldu meyli. Lakin sütüm senge hal olmaz, 3 gün geçe kız gitmeyeceksin. Dediler deydi. Çünkü toy mu toy? Konu koşullarını çakırdık deydi. Kızı, kelinini cihazlaştın ya da cihazlaştı deydi. Hullas şu bilen ondan nikahlandık, hayat geçirdik. Keyin derske bardım deydi. Derske barıp otursam mihmanın kalaydıp sorardı deydi ustaz. Uzunu kızını soruyordu. Mihman cüde güzel suratta, hammasi yaxşı joyda. Hamma dersten ketgandan çakırıp durup ozgina pul verdi deydi. Az günü pulu bitti açsam deydi. 2000 lira dinar deydi. 20 dinar nisap. 20 dinar tahminen 3000 dolar boladı. 10 beraberi 30 bin boladı mı? 100 beraberi 300 bin boladı. 300 bin dolar bir de bağır işletesem. Ket kızı vardı deydi. Said ibn Musayyib, maşın hangi adam bugün? Padişah soru yaptı, bir mi yaptı? Nima uchun bu shogirdga berdi desa, ulamolar aytadiki, o'sha shogird kechqurun tahajjud o'qiganini ko'rgan ekan da bu. Kechqurun ibodat qilganini ko'rgani uchun shu shogirdlarning ichida shu munosibni berib yuborgan. Podshodan qutulish uchun. Ana shu odamlarning ko'zi yosh bo'lgan. Qalbidan xavotir qilgan. Qilgan amallarini qabul bo'lamikin deb yig'lab o'tgan. Biz bo'lsa kulyapmiz. Kadimgeler ibadetlerim kabul bolar mı ki de yığılagan. Biz günahlarımızı üstüden külü oturumuz. Farkımızı kanayın. Bimal olayı yaptı, kalbim toza yaptı. İslam tarihi de Allah'tan korkan bir orta şahsiyet kalbim toza demegen. Peygamber aleyhissalatu vesselam külüge yitmiş vakti istiğfar etmen degenler. Resulullah'ın kalbi toza. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın kökrekleri kesilip şeytanın nasibesi aptaşalgan. Şeytan vasvas kılalmıydı. 70 mertte bitti rivayette 100 mertte istiğfar etmen. Kalbimin karayıp geçişliğinden havatır kılıp degenler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Korkmayın, cüret bilen kalbim toza diyordu. Bu şeytan vasvasası. Ben bir cümlede yazgan idim. Kalbim toza degen cümle en kir cümle. Şeytandan çıkadı bu gap. İnsan özünü pakman deyişliği bu Allah'a nispeten can ilan kılış. Allah Teala vallahu a'lemu bimen ittaqa degen. Ve la tuzakku enfusakum. O zilerde aklamayılar. Ben kalbim pak demeyiler. Allah biledi kimin kalbi kana kana gine. Vesilelerini izleşimiz gerek. Vesileler bizni Allah'ın razılığına eriştiredigen ameller. Bir keksa adamını duasını alıp hakkımda dua kılayım. Bu yan vesile. Tırık adamı gelip durup hakkımda dua kılayım diye yapsız. Doğru mu? Demek ki doğrudan doğru Allah'a dua kılma yapsız. Bu adamdan dua soru yapsız. Şirk bu adamıysa yok şirk bu miydi? Çünkü sizden yaşı uluğ adamını görseniz
siz shunaqa tasavvur qilingki, bu odam mendan ko'proq yashadimi? Ha. Bu ko'proq ibodat qilgan bu. Bu Allohga ko'proq yaqinroq mendan ko'ra. O'shaning uchun buni duosidan foydalanib qolayin. Allohim, shu keksani duosidan meni foydalantirgin. Yoshlardan ham duo olish mumkin. Yoshdan qanaqa duo olasiz desa, bu mendan yosh. Men qilgan gunohlarni hali qilmagan bu. O'shaning uchun bundan men duo olib qolay deydi. Olimlardan, qorilardan, shayxlardan duo olish kerak. Eng duoni o'qi onani duosi. Onadan duo olish kerak. Hatto Ibn Abbosdan bir rivoyat bor, radhiyallohu anhu. Bir odam kirib bir odam aytgan, "Men bir qizni yaxshi ko'rib qoluvdim, sovchi bo'ldim, tegmadi, boshqa yerga tegib ketdi. Rashkim qo'zg'ab borib o'ldirib qo'ydim men qizni. Shu gunohim kechiriladimi?" deganda, "Onang bormi?" deganlar. Qarang. "Ha" desa, "Onangning duosini ol" derdilar-da. "U onam yo'q" dedi. "Tavba qil, Alloh kechiradi, agar astoydi tavba qilsang" deganlar, bu ketdi. Keyin shogirdlari so'rashgan. "Nimaga onasini so'radingiz?" deganda, "Farzand uchun ijobat bo'ladigan duolar ichida onaning duosidan zo'ri yo'q." Onalar farzand haqqiga duo qilish kerak. Onalar farzandni haqqiga hazillashib bo'lsa ham qarg'amaslik kerak. Ko'p qarg'aydi odamlar. Qarg'aganingizda ham iloyo Makkaga imom bo'l deb qarg'ang. Iloyo shu ummatni yaxshi manfaatli odamiga aylan deb qarg'ang. Qarg'ash mas o'zi bu. Duo qiling. Chunki ijobat bo'ladi. Alloh taolo bizlarni o'zini roziligiga erishadigan vasilalarga munosib qilsin. Ko'p yaxshiliklarga o'zi Alloh taolo tavfiq bersin. Yaxshi yo'lda qadam tashab, dunyodan iymon bilan o'tib olishligimizni o'zi nasib qilsin. Vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Kimda nima savol bor?